azalta var. Hı. Bunun yerinde fark var mı yok mu? Oldu mu? Sen kalayım ka o. Video. Tamam, evet. Ne o arka kadar özümüzün pulumuzu kaldırganmış. Uğumunda halk kuzu iştirgan bu arka. Peki bu nerede halk? Bertin pul veriyorsun farkı. Buna Abata mahallaya düşkün şu ahval, yaşlı köçesi iki de köçe var. Lakin hakim yardımcısı mı haber amaydı? Abdalım Kudrat haber amaydı. Abdalım Kudrat haber amaydı. Ha, mahalle resim haber amaydı. Buna kurumuzlar ahvaldı. Buna kren bitiyor attı. Buna kurumuzlar. Kren bitiyor attı. Hakim koy bizim. Assalomu alaykum hurmatli mutasaddilar boshliqlari, sizlarga murojaatim shuki, men Sho'rchi tumanidagi Oqtumshuq mahallasida yashayman. Yoshlik ko'chasida turaman. Ko'chamizning ahvoli shunchalik yomonki, na suv, na boshqadan qiynalamiz. Mana o'quvchilarimiz maktabga borishga qiynaladi qishning kuni. Bu yer qish kelyapti. Asfalt qilib yotqizib berishlaringizni, sharoit yaratib berishlaringizni. Masalan, mening Rajab Muqaddas shunday ana bilan chiqayapmanki, mening boquvchim yo'q. Mana shu yerda jezamlar menga ana qilgani uchun, men tomirqa bergani uchun uyjoy qilib o'tiribman. Menga kiran tashlamay, masalan, meni uyimni ahvolini ko'rsa, 3 ta yosh bolam bor. Boquvchimni yo'qotganman. Menga sharoit yaratib berishlaringizni so'rayman. Ko'chamizni asfaltlab, kiran o'tkazib, masalan, hamma sharoitni yaratib berishlaringizni istaymiz. Murojaatimiz shuki, ko'chamiz chang, loy, ana shunaqa ahvolda yotibdi. Kelib ko'rishlaringizni iltimos qilaman. Kelib asfalt qilib yotqizib berishlaringizni, masalan, mening uyimga kran o'tkazib berishlaringizni, hamma narsadan yaratib berishlaringizni istayman. Amaliy yordam so'raymiz. Amaliy yordam so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli. Masul. Masum masum xodimlar, sizlardan iltimos qilaman. Bizning Sho'rchi tumani Oqtumshuq mahallasida yashovchi Rajab va Toshxol. Murojaatim shuki, ko'chamiz Obod mahallaga kirgan. Ko'chamiz loy, chang, yosh bolalar bor. Ko'chamizni asfalt qilib berishlaringizni iltimos bilan so'rayman. Iskiri xodimlari kelishgan, qiynaladi. Bolalar maktabga kelishga ham qiynaladi. Qishning kunlari loy chang bo'ladi. Suvab qilishga ham qiynalamiz. Ko'chamizni hamma yoyini asfalt qilishlaringizni iltimos so'rayman. Amaliy yordam qilishlaringizni so'rayman. To'g'rilab berishini. Shundaymi? Ha. Asfalt joyida asfalt tosh joyida tosh, shundaymi? Ha. Murojaatim shunday bo'ladi, shundaymi?